Energiya. Ushbu so'zni gapirayotganimizda biz odatda katta elektr stansiyalarni, neft skvashinalarini yoki kilometrlab simlarni tasavvur qilamiz. Endi esa qazilma yonilg'i manbalariga ehtiyoj bo'lmagan va energiya ta'minoti avtonom tarzda ta'minlanadigan dunyoni tasavvur qiling. Avtomobilingizga yonilg'i quyish, yildan-yilga oshayotgan energiya to'lovlarini to'lash yoki telefoningizni zaryad qilish haqida o'ylashingiz kerak bo'lmagan dunyoni. Bunday telefon butun xizmat muddati davomida zaryadsiz ishlaydi. Agar men sizga bularning barchasini ro'yobga chiqarishga qodir bo'lgan texnologiya allaqachon bor desamchi, yonilg'isiz generatorlar texnologiyasi yoki qisqacha BTG bizning xarajatlarimizni sezilarli darajada kamaytirib, cheksiz miqdorda xavfsiz va arzon elektr energiya ishlab chiqarishi mumkin. Qurilma atrofimizda cheksiz miqdorda mavjud energiyani elektr energiyasiga aylantiradi. Tarix bu haqida nima deydi? Energiyaning juda ko'p formalari mavjud. Issiqlik, yorug'lik, kinetik, elektrik, kimyoviy va gravitatsion energiyalar shular jumlasidan. Koinotda hali hamma bilmagan energiya formasi ham bor bo'lib, uni nol nuqtasi deb atashadi. U ma'lum hajmda boshqa energiya turlariga qaraganda ancha ko'p energiyani o'zida mujassam qiladi. Fiziklar Richard Feynman va Jon Uylerlarning hisob-kitoblariga ko'ra, vakuumning nol nuqtasidagi energiya atom energiyadan bir necha bor yuqori ekan va bitta lampochkaga teng bo'shliqda butun jahon okeanini qaynatish uchun yetarli energiya bor ekan. Biz nol nuqtasining energiyasini sezmaymiz, chunki biz uning ichidamiz. Bu materiyaning va energiyaning boshlang'ich holati. Ba'zi fiziklarning nazariyasiga ko'ra, bu energiya gravitatsiyaning va inertsiyaning asosida yotar ekan. 1875-yil Wesley Gary o'z energiyasini ishlab chiqaradigan mexanizmni o'ziga xos abadiy dvigatelni namoyish etgan. Taxminan 1925-yil Lester Henderson ismli tadqiqotchi doimiy magnit va bir nechta elektromagnit g'altaklarining qarshisida joylashgan temir to'sinda magnit tebranishlarni yaratish mumkinligini aniqladi. Doktor Thomas Henry Morey qiziquvchan muhandislarga o'z ixtirosini namoyish etgan. Qurilma o'z energiyasini ishlab chiqarish orqali elektr yuklamalarni quvvatlantirishi mumkin bo'lgan. Ba'zi modellar minglab vatt energiya ishlab chiqargan. Yuzlab yillar davomida bunday qurilmalarni bizning kundalik hayotimizga joriy etishga bo'lgan ko'plab urinishlar muvaffaqiyatga erishmagan. Chunki fan va texnologiyalarni rivojlantirishga sun'iy cheklovlar bo'lgan. Ushbu videoni tomosha qilganingizdan so'ng, siz taqdim etilgan yonilg'isiz generatorlarning ba'zilarini o'zingiz yig'ishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi kunda dunyoda turli xil prinsiplarga asoslangan va energiyaning turli shakllarini elektr energiyaga almashtirib beradigan ko'plab BTG modellari mavjud. Ushbu texnologiyalar butun jamiyat hayotini tubdan o'zgartirishi va hamma uchun, shu jumladan siz uchun ham ochiq bo'lishi mumkin. 2023-yilning oktyabr oyida Shvetsiyada erkin energiya bo'yicha xalqaro kongress bo'lib o'tdi. U yerda dunyoning turli davlatlaridan yig'ilgan tadqiqotchilar ko'p yillik tajribalari bilan o'rtoqlashib, o'z ixtirolarini namoyish etishdi. Ularning ba'zilarini biz sizga hozir namoyish etamiz. Ixtirochi, elektrika, issiqlik ta'minoti va quyosh energiyasi bo'yicha mutaxassis Hartmut Doppler turg'un suv asosida ishlaydigan elektr stansiyaning ishlash prinsipini namoyish etdi. Qurilma klassik paternosterga yoki oddiy so'z bilan aytganda doimiy ravishda harakatlanadigan ko'targichga o'xshaydi. U suv bilan to'ldirilgan kolonna ichida joylashtirilgan. Paternosterda bek zanjirga o'rnatilgan ko'plab cho'michlar bor bo'lib, bu cho'michlarga ustunning pastki qismidagi kompressordan ma'lum miqdorda havo uzatiladi. Natijada cho'michlar suv ustiga suzib chiqadi. Kolonnaning yuqori qismida havodan bo'shab ag'dariladi va yana suvga cho'kadi. Zanjir aylanishni generatorga uzatadi. Generator esa o'z navbatida kompressorni quvvatlantiradi va qo'shimcha energiya bilan ta'minlaydi. Bizda to'liq yuklamada taxminan 7,5 kilovatt quvvatga ega standart kompressor bor bo'lib, biz taxminan uning yarim quvvatidan foydalanamiz. Ya'ni taxminan 4 kilovattdan. Bu quvvat mana shu suzuvchi cho'michlarni kerakli hajmda havo bilan to'ldirish uchun yetarli. Balandligi taxminan 8 metr bo'lgan ushbu qurilma 3,5 yil davomida Köln yaqinidagi Spiche shahrida turgan. Generator taxminan 58 kilovatt quvvat ishlab chiqargan. Kompressor esa taxminan 4 kilovatt iste'mol qilgan. Shu tariqa bizda 54 kilovatt energiya qolgan va biz uni istadigan qurilmaga yo'naltirganmiz. Biz barcha energiyani issiqlikka aylantirib, elektr tarmog'idan butunlay voz kechdik. Keyinchalik qurilma modernizatsiya qilinib, uning balandligi 10 metrga yetkazildi.
Bu esa o'z navbatida generatorga 100 kilovattdan ko'p quvvat ishlab chiqarish imkonini berdi. Generatorning chiqish quvvati oshganiga qaramay, kompressor xuddi avvalgiday 4 kilovatt energiya iste'mol qilishni davom etdi. Bu bizga 96 kilovatt foydali energiya berdi. Bularning barchasi keyinchalik maksimal darajaga yetkazildi va oxir-oqibat biz quvvati 500 kilovatt, balandligi esa 25 metr bo'lgan qurilmani ishlab chiqardik. Biroq bu safar biz uni yerning ustiga joylashtirmasdan, balki yerning ichiga ko'mib qo'ydik. Bizda generatorning taxminan 510 kilovatt elektr quvvati bor, ammo endi biz bu hajm uchun 2 4 kilovattlik kompressordan foydalanamiz. 2 kompressor bir vaqtda ulanganida bizda yana qo'shimcha 502 kilovatt quvvat qoladi. Bizda mana shu elektr stansiyasi bor va albatta bizda gravitatsiya bor. Bu xuddi pastga tushayotgan ruchka bilan bog'liq holatga o'xshaydi. Ammo bizdagi elektr stansiyaning o'ziga xosligi shundaki, biz ko'tarish kuchi bilan ishlaganimizda teskari effektdan foydalanamiz. Tizim ramkalarini faqatgina elektr stansiya bilan cheklashning keragi yo'q. Hisob kitoblarga biz shu yilda sayyoramizda his qiladigan haqiqiy gravitatsiya kuchini ham kiritish juda muhim. Ana o'shanda hammasi butunlay boshqacha ko'rinishga ega bo'ladi. Agar biz kosmosda gravitatsiya kuchi ta'sir qilmaydigan joyni topsak, unda bu qurilma ishlamagan bo'lar edi. Keyingi texnologiya plazmoidlarga asoslangan bo'lib, ular haqidagi ma'lumotlar ko'p yillar davomida oshkor qilinmagan. Malcolm Bendel gravitatsiya energiyasini, ya'ni plazmoidlarning qulashini foydali tomonga yo'naltirishga muvaffaq bo'ldi. Olimning so'zlariga ko'ra, u plazmoidlarni birlashtirish modelini yaratdi. Bu esa koinotdagi hamma narsani bitta o'lchamga olib kelish imkonini beradi. Uning nazariyasiga ko'ra, koinotdagi barcha jarayonlar yagona matematik qonuniyat bilan bog'langan o'ziga xos rezonans chastotalarga ega. Shunday qilib, men materiyani, energiyani harakatga keltirish uchun yo'naltirmoqchi bo'ldim. Hozir men sizga aynan shu narsa haqida gapirib beraman. Ammo bularning hammasi birlashish modelidan kelib chiqadi. Men nimani bildim? Bu qabarroq yoki sfera tutashganida, unda 2 spiral paydo bo'lib, ular shimoliy va janubiy qutblar tomon tarqaladi. Bunga bir nechta yo'l bilan erishish mumkin. Chunki bu energiyaning darajasiga va boshqa omillarga bog'liq. Ba'zan tutashish o'zi orqali ham sodir bo'ladi. Nima bo'lganida ham, ma'no shundaki har qanaqasiga ham cheksizlik belgisi hosil bo'ladi. Mana shu cheksizlik belgisida teng va qarama-qarshi kuchlar bo'lgan nuqta va kvant fizikasida hodisalar gorizonti deb ataladigan nol nuqtaning yuzasi mavjud. Men esa uni ko'zgusimon yuzi deb atayman. Chunki agar biz mening plazmoid infuziyamga qaytadigan bo'lsak, men vaqtni ishlatib ko'rish kerak degan fikrga keldim. U vaqt bilan bog'liq. Bu texnologiya yangi sanoat inqilobi. Plazmoidlar haqidagi ma'lumotlar ko'p yillar davomida oshkor qilinmagan. Bu biz generatsiya qiladigan narsa, to'g'rimi? Bu plazmoid. Bu strukturalangan plazma. U bu tomonga harakatlanganida vodorodni ilib olishi mumkin. Uning ichida 2-chi, 3-chi, 4-chi sferalar, 2 dyumli sfera, 3 dyumli sfera va 4 dyumli sfera. Bir sutkada sekundlar soni 86400. Quyoshning diametri 864 ming mil. Oyning kvadrati 864. Bu tasodif emas. 864 ming mil. Xullas, bu qurilma nima qiladi? Quyosh bu efirni materiyaga chistotali o'zgartiradigan qurilma. Men quyoshni takrorladim. Bu texnologiyaning bir qismi xolos, ammo u quyoshda sodir bo'ladigan jarayonni takrorlashga asoslangan. Shunday qilib, yuqorida sfera bor va bu yerda pastda ham bitta sfera bor. Bu o'ziga xos shimoliy va janubiy qutblar. O'rtada esa ekvator zonasi. Kvant fizikasida bu voqealar gorizonti deb ataladi. Bu yerda nima sodir bo'ladi? Musbat va manfiy oxir bor. Shimoliy qutb va janubiy qutb hamda nol nuqta bor. U yerdagi shimol rezonansiga teng bo'lib, unda hech qanday materiya paydo bo'la olmaydi. Chunki mana shu nol nuqtada chistota yo'q. Sovuq yadro sintezining siri ham mana shunda. Avvalgi qurilma benzinda ishlaydi. Keyin esa biz uni vakuumga o'tkazamiz. Biz drossel zaslonkasini yopib, benzin uzatishni to'xtatganimizda siyraklashish ortadi. Odatda drossel zaslonkasining yopilishi
двигательнің тоқтатышына әңлетеді. Шының үчін дроссель заслонкасының ердамыды, біз баланс тапшке харакет қыламыз. Бір томандан көпроқ пфекчелән ва плазмоидлән хасыл қаладыген сейдекләшіш дәләджесі ва барбартиот отқалі отадыген вакуум ва бошқа томанда етарлыча бензин ортасыды. Чүнкі жарайонны сақлап тұрыш үчін бізге углерод керек. Ушбу технологияның мохияты шынды ки, тізім толық зарядленгенді, су толық зарядленеді. Бо углерод оксиды йок, ва карбонат ангеты деядли нолге тен дегені. Углеводородлар йок. Кислород эсі атмосфера дәрәжәсіге қайтады. Кислород бор. Углерод эсі пасеяды. Реактив турбиналарда умума углерод йок. Хавода хам, муалак углерод зарадалары йок. Бу эсі ушбу ічкі йоныш двигателі, бошқа технологияларге караганда джуда хам тоза дегені. Ниспи энергия сарфы бойынша дизель ёнылғысы аккумулятордан 100 барабар юқары. Шындай қылып, 4 дюймлі сфера, 3 дюймлі сфера ва 2 дюймлі сфера бар. Маркези сфера уйырманы бошқырады ва уй опық. Шықынды газлар ташқы сферады. Ички сферады есі вакуум, яны тенг ва қарама қаршы күчілер. Шындай қылып, келің тор уч икімізге, яны койнат сылыге қайтамыз. Бу елді біз намайш қылген құрылманың көнделен кесімі. Улан бір-бірге тұташады. Аслады, бұ шымали құтып, бұ есі жануби. Бұнысыге, манфи охыр елетадыген су ва плазмоидлар еткізілады. Бұ есі мұспат охыр. У өлім ва халокетні, йоки қайты тақсымланышны ифодалайды. Бұ күч материяны парчалайды. Чүнкі мұна шу қадымы қаршы торнадолар пайда болгеніді, улар турли хыл конфигурацияларын қабыл қылышлады мүмкін. Біз койнаттың фундаментал хсусиятыдан, койнаттығы жарайонлардан фойдаланамыз. Айтмақчыман ки, плазмоидлардың бірләшкен моделі сізге хамана саны ұшбу метрикаге мосылаштырыш имконын берады. Технологияны хсоплап чықш мүмкін. Чүнкі резонанс частоталады, ноль парадоксы ва бошқы насалар малым. Бу технологиясы айны шу насаларге асосынады. Малым бір X частотасыге еткеніді, мысал үчін сіз су қайнаты еткеніңізді су қайнашыда алды сіз тауыш ештесіз. Фаза өзгері еткенде есі тауышы ұчады. Хеч қандай вибрация йоқ, чүнкі су өз фазасын өзгертірады. Энергия хам ішкәліге кетәді, чүнкі ұ фазаны өзгертіріш үшін керек. Яни бұ жарайон нафақат ісіклікні, балки чойнекта келедіген вибрацияларны хам өз ішіге тоздады. Худы шу тазды мен двигательнің зарбы толқынадан қафойдаланаман. Яни зарбы толқынының энергиясы кимиови өзгәрішлерге тұртки беріш чүн шләтіләді. Зарбы толқыны бұ аслады двигательді йоқатылген энергияның бір қысмы. Бұ йоқалген энергияның қайтары болыш тізімі. Бошқычы пылып айткенді плазмоидлар елдамыды, біз манашы йоқатылген энергияны қолге кіртіп, оны двигательге өткезамыз ва оны ой елді азат қыламыз. Тәткілқочылар өзларының құрылмаларыны намайш етәдекен, улар қол остыдегі материаллардан тайорланғанлігіні тәк етләділәр. Біз конгрестан ташқада мұлақат қылышке муафақ болген бошқы ықтырачылар қам, айны шуны саны тәк етләділәр. Зимбабвелік инженер Тапива Муунгани бұ адамларғы елден беріш істегеді қандай қылып қол остыдегі оди материаллардан яналғысыз электротокы манбасыны еғыш мүмкінлігіге мысол. Оның құрылмасы ұшты аккумулятордан ва дойми токны өзгеру үшін токы өзгертілі берадыген инвентордан ибарат болып, о оди маеши техниканы ұлаш имканыны берады. Аккумуляторлар керекли чықш қуватыны тамилна беріші ва отырып қолмаслігі үшін, Тапива дойми равышты аккумуляторларны заряд қылышның бірнешті ұсулыдан фойдаланген. Біз 2022 елінің ұлталады ішіліп чықарген құрылма оди қол остыдегі материаллардан егілген. Біз бір нешті қорғашын кислотали аккумуляторлардан фойдаландик. Уланың әксәреті менімче 12 вольт, 24 ампер саат еді. Шының дек, біз тізімді дойми токны өзгәрі үчен токы айландырадыген инвентерні, хамды тізім самарали ішләші үчен зарыр болген яны базы бір насаларыны ішләттік. Біз коммутатордан фойдаланышке мәчбур болдик, ба о хам ахыр оқымат керек болып чықты. Бізді бір нешті зарядлы үші құрылмалар хам бар болып, біз ұлады 1 киловольттан 4 киловольт кечі күшіләніш конденсаторларыны ішләткеміз. Шының дек, біз бір нешті тиристорлардан хам фойдаланғамыз. Яны біз диодлар, электролитик ва керамик конденсаторлардан хам фойдаланмақчымыз. Мен айтген насырлар хамы жойды бар. Уланы топыш, жүді ұнсон. Харкем уланы саты болышы мүмкін.
Albatta, har qanday boshqa qurilmada bo'lgani kabi, bu yilda ham amal qilinishi kerak bo'lgan ba'zi tamoyillar bor. Energiyani o'zgartirish tamoyiliga o'xshash tamoyillar. Misol uchun, sizda kimyoviy potensial energiyali batareyangiz bor. Siz undan elektr energiya olasiz. Qurilma shuningdek elektr energiyani doimiy tokdan o'zgaruvchan tokka aylantirish tamoyillariga ham amal qiladi. Bu ham standartga to'g'ri keladi. Biz o'z tizimimizda foydalanadigan o'ziga xos xususiyatlardan biri bu noyob elektr sxemalarini ishlab chiqish bo'lib, ular energiyani saqlab qolish va kuchaytirishda juda ajoyib effektlarni beradi. Biz foydalanadigan yana bir narsa bu qurilmalarning o'zini radiant energiya yoki atmosfera energiyasi bilan zaryad qilish. Bizning atrofimizda xilma-xil elektromagnit nurlanishlar mavjud va ularda mujassam bo'lgan energiya koinotning ishlashi uchun juda muhim. Shuning uchun ushbu energiyadan foydalanish imkonini beradigan usulga ega bo'la turib, siz o'z tizimlaringizni cheksiz zaryadlashingiz va quvvatlantirishingiz mumkin. Bunga qo'shimcha sifatida biz yildagi tellur oqimlarining ba'zi tamoyillaridan ham foydalanamiz. Ya'ni tellurik oqimlar aslida bu tabiiy ravishda yer yuzasiga parallel tarzda yer ustidan yoki yer ostidan harakatlanadigan toklar. Bu holatda biz foydalanadigan uchinchi manba bu istisno zonasidagi suvning energiyasi. Ushbu mavzuda juda chuqur tadqiqot yozgan odam bu Gerald Pollock. Men hozir sizga batafsil tushuntirib o'tirmaydigan ba'zi bir g'alati narsalar tufayli biz buni juda tez aniqlashga muvaffaq bo'ldik. Shunday qilib, siz hozir ko'rib turgan kameraning chap tomonida gel bor. Gel yoniga biz zarralar bilan to'yingan suvni joylashtirdik. Ushbu zarralar mikrosferalar deb ataladigan kichik to'pchalar. Siz ularni bu yerda ko'rishingiz mumkin. Biz mikroskopda ularga qarashimiz bilan haqiqatan ham bu mikrosferalar chiqarib tashlangan hududlar borligini ko'rdik. Biz bu hududlarda suv molekulalari ma'lum bir strukturani hosil qiladigan tarzda joylashsa kerak deb taxmin qildik. Siz ushbu jarayonning dinamikasini kuzatsangiz, vaqt o'tishi bilan bu hudud kattalashib borishini ko'rishingiz mumkin. Suv va sferani qo'shishingiz bilan bu sodir bo'la boshlaydi. Bu yerda esa katta hudud qoladi. Taqqoslash uchun pastda 10 mikrometr shkalasi keltirilgan. Ko'rib turganingizdek, taxminan 50 mikrometrlik maydon bu zarralardan xoli. Shuning uchun biz ehtimol bu maydon unga suv qo'shgandan keyin kattalashsa kerak deb o'yladik. Bu Ling aytib o'tgan struktura turi bo'lib, u kattalashish tendensiyasiga ega. Kimdir biz unga nom berishimiz kerakligi haqida aytdi. O'z-o'zidan kelib chiqqan nom istisno zonasi, chunki u istisno qiladi. Istisno zonasi, EZ, eslab qolish ham oson. Shuning uchun biz uni EZ suvi, shu yerda joylashgan istisno zonasining suvi deb nomladik. Albatta, biz uni batafsil o'rganishni boshladik. Ammo agar biz ushbu hodisaning ko'lami haqida gapiradigan bo'lsak, men sizga faqat bittagina slaydni ko'rsatdim. Lekin aslida biz juda ko'p turli xil yuzalarni, ko'plab turdagi sferalarni va shunga o'xshash narsalarni ko'rib chiqdik va biz shunday xulosaga keldik. Ko'plab gidrofil yuzalar istisno zonalarni yaratadi va ko'plab erigan moddalar va zarralar chiqarib tashlanadi. Shuning uchun bu juda keng tarqalgan hodisa. Men istisno zonasining suvi haqiqatan ham oddiy suvdan farq qilishi, molekulalar ketma-ket tizilishi mumkinligiga ishora qildim. Lekin hech qanday dalil keltirmadim. Qanday dalillar bor? Bu deyarli 10 yil oldin to'plangan dalillar. O'sha paytda bizda 8 ta dalil bor edi. Hozir esa bizda 13 ta yoki 14 ta dalil bor. Men ularning hammasini sanab o'tmayman. Siz o'zingiz ularni ham qanday usullardan foydalanilganini ham tezda aniqlay olasiz. Lekin agar men hozir sanab o'tirishni boshlasam, menga juda ko'p vaqt kerak bo'ladi. Lekin men ulardan birida to'xtalib o'tmoqchiman, chunki u juda muhim ahamiyatga ega. Aniqroq aytadigan bo'lsam, istisno zonasidagi suv neytral zaryadga emas, manfiy zaryadga ega. Biz buni bir juft elektrodlar yordamida mana shu va tashqi hudud orasidagi elektr potensialni o'lchash orqali aniqladik. Ushbu tajribalar natijasida biz chiqargan xulosa quyidagicha.
Suv yonida joylashgan gidrofil yuzaga ega bo'lgan material bor. Biz topgan istisno zonasi manfiy zaryadga ega va uning tashqarisidagi maydon ekvivalent musbat zaryadga ega. Bu ajratilgan zaryadli akkumulyatorning bir turi. Bu qanday sodir bo'ladi? Uning sxemasi mana bu yerda ko'rsatilgan. Biz o'ylashimizcha, hammasi suv molekulalaridan boshlanadi va suv molekulasi mana shunday ko'rinishga ega. Manfiy zaryadli kislorod -2 va har uchida musbat zaryadli vodorod +1. Energiya kelib, suv molekulasini musbat va manfiy qismga parchalaydi. Chunki bu yerning o'zida -2 va +1 bor. Demak, bu qism manfiy. Va aynan mana shu OH- kombinatsiyasi istisno zonasini bog'laydi va shakllantiradi. Siz uni bu yilda ko'rishingiz mumkin. Shunday qilib, u dastlab suvdan hosil bo'ladi va bo'linadigan suv molekulalaridan shakllanadi. Ushbu qurilma noyob elektr sxemasi yordamida ishlaydi. Unda eng avvalo radiant energiyasi, istisno zona suvining energiyasi va yerning tellurik oqimlari energiyasi ishlatiladi. Odatda biz A tizimiga va B tizimiga bo'linadigan akkumulyator tizimlardan boshlaymiz. Har qanday boshqa batareyalar singari, bu batareyalar ham aytaylik elektrokimyoviy energiya ishlab chiqaradi. Ya'ni aslida tizimni quvvatlantirish uchun biz ushbu reaksiyalar natijasida hosil bo'ladigan elektronlardan foydalanamiz va bu standart yechim. Albatta, bu yerda biz ularni qanday qilib zaryad qilamiz degan savol tug'iladi va ko'p odamlar bu haqida so'rashadi. Chunki ko'pchilik uchun agar siz energiyani ishlatsangiz, demak uni o'rnini to'ldirish kerak. Axir energiya yo'q joydan paydo bo'lmaydi va bu umuman olganda ham shunday. Biz mana shu yadroni zaryad qilishda qo'llaydigan usulni biz foydalanadigan istisno zonasining suvida misol qilib keltiraman. Istisno zonasining suvi bu aslida suvning 4-chi fazasi. Har safar zaryadlarning bir uchida musbat, ikkinchi uchida esa manfiy qutblanish sodir bo'lganida, avtomatik tarzda potensial farq yoki boshqacha qilib aytganda biror narsani quvvatlantirish imkonini beradigan elektr harakatlanuvchi kuch paydo bo'ladi. Shuning uchun asosiy vazifa bu akkumulyatorlarni zaryad qilish uchun zarur tok hosil qiladigan va istisno zonasi suvi yoki 4-chi faza suvi tamoyillari asosida ishlaydigan juda oddiy, aytaylik, yechekani yig'ish imkoniyati. Bizda mana shu istisno zonasi suvi bo'lganida qilish kerak bo'lgan asosiy narsa bu to'g'ri katod va anodni tanlab olish. Boshqacha qilib aytganda o'tkazuvchan materiallardan kalit kerak, ammo ulardan biri ikkinchisiga qaraganda biroz yuqoriroq o'tkazuvchanlikka ega bo'lish kerak. Shunda batareyalar doimiy ravishda zaryadlanishi mumkin. Oddiy qilib aytganda A tizimi ishlayotganda B tizimi zaryad oladi. Kommutator B tizimiga o'tganda unda ushbu jarayonlar yordamida A tizimi zaryadlanadi. Ammo bu zaryadlash tizimi emas. Natijada juda uzoq muddat ishlaydigan tizim yaratiladi. Chunki agar siz tizimni doimiy ravishda quvvat bilan ta'minlab, shu vaqtning o'zida uning o'tirib qolishiga yo'l qo'ymasdan yetarlicha energiya ajratib olsangiz, tizim deyarli cheksiz vaqt davomida ishlaydi. Men aytib o'tganimdek, bizning eng birinchi sinovimiz 22 avgust kuni bo'lib o'tdi. Biz 1 kilovolt amper yoki 1 kilovatt chiqish quvvatiga ega bo'ldik. Bu 1000 vatt, lekin bu chegara emas. Tizim kengaytirilishi mumkin, chunki xuddi shu prinsiplar aslida yanada kattaroq quvvatga ega bo'lgan har qanday boshqa tizimda ham qo'llanilishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, videoda turli tamoyillar asosida ishlaydigan yonilg'isiz generatorlar ko'rsatilgan. Hozir biz yana bir texnologiyani namoyish etamiz. Unda elektrodvigatel va generator bitta valga birlashtirilgan. Bunday mashinalar umformerlar yoki motor generatorlar deb ataladi. Ular ma'lum bir xususiyatlarga ega tokni boshqa xususiyatlarga ega tokka o'zgartirish uchun ishlatiladi. Misol uchun 50 Gertzdan 400 Gertzga. Bunday yonilg'isiz generatorlarni yaratishga urinishlarda ko'plab nusxalar buzilgan. Aftidan buning uchun generator ishlab chiqaradigan energiyani dvigatelga qaytarishning o'zi kifoya va siz tashqaridan energiya uzatmasdan o'zi aylanadigan avtonom mashinaga ega bo'lasiz. Biroq hammasi ham bunchalar oson emas. Rasmiy ilm doiralarida yonilg'isiz generator sifatida ishlashi mumkin bo'lgan umformer haqida hech qanday ma'lumotlar yo'q. Ko'plab ixtirochilar generator ishlab chiqargan kuchlanishni olib, u mustaqil aylanishi uchun dvigatelni quvvatlantirishga yo'naltirishga harakat qilishgan. Ammo tashqi quvvat o'chirilishi bilan tizim energiya yetishmasligi tufayli to'xtaydi. Bu mantiqqa to'g'ri keladi, chunki har qanday mashinaning samaradorligi doim 100% dan kam. Shuning uchun tashqi quvvat o'chganda u to'xtashi kerak.
Generatorning to'xtashi lens qonuniga muvofiq sodir bo'ladi va bu yengib bo'lmaydigan to'siq. Biroq bizning keyingi qahramonimiz bu to'siqni chetlab o'tishga muvaffaq bo'ldi. Yo'q, u lens qonuni bilan kurashmadi. U doimiy magnitlardan tashkil topgan rotorli generatorda energiya ko'payishini aniqlab, boshqa yo'ldan bordi. U bu hodisani gravita-magnit effekti bilan bog'ladi. Hozirgi kunda ushbu texnologiya sohasidagi ishlanmalar afsus an'anaviy ilm-fan tomonidan qo'llab-quvvatlanmaydi. Shuning uchun muallif uni ko'rsatishlarini istamadi. Bu hodisa juda ham antika. Chunki bu yerda biz energiyani ehtimol kvant vakuumidan, ya'ni vakuumning kvant fluktuatsiyasidan olyapmiz. Gravita-magnitli maydon bilan o'zaro ta'sirga kirish orqali biz kvant gravitatsiyasi bilan bog'liq jihatni ham ko'rib chiqamiz. Keyin yorug'lik Lorentz kuchining anomaliyalari orqali o'tadi. Shu tariqa elektronlarni generatsiyalash orqali biz amalda elektr zaryadining ko'chishiga erishishimiz mumkin. Yaqin kelajakda olib boradigan kelgusi tadqiqotlarimizda biz nafaqat elektr zaryadining ko'chishini, balki tizimni kinetik energiya bilan ta'minlaydigan energiyaning mavjudligini ham o'rganishni rejalashtiryapmiz. Shu jumladan, aylanish tipidagi mexanik energiyani ham. Tadqiqotning ushbu bosqichida bu aspekt hali namoyish etilmagan ham deb aytish mumkin. Ammo ikkala effekt ham mavjud deb taxmin qilish mumkin. Elektr oqimi bo'lgan elektr zaryadining harakati ham kvant vakuumidan olingan kuchdan, ya'ni energiyadan hosil bo'ladigan mexanik energiya ham. Biz bu mashinadan koinotning istalgan joyida foydalanishimiz mumkin, chunki biz koinotning istalgan joyida vakuumning kvant fluktuatsiyasini topamiz. Ya'ni kosmosning istalgan joyida, aytaylik magnit maydonining har qanday sharoitlarda ham. Agar sayyoralarning geomagnit maydonlari haqida gap ketadigan bo'lsa, hozirgi vaqtda bizning mashinamiz 200% samaradorlikka ega. Ushbu mashinani yaratishdan maqsad biz yonilg'idan foydalanmagan holda energiya ishlab chiqarish imkoniyatiga ega ekanligimizni namoyish etish. Bu yerda faqat magnit va o'tkazgichlar ishlatiladi. Bu ilm-fan va texnologiyaning so'nggi yutuqlariga asoslangan elektr energiyani yig'ishning takomillashtirilgan tizimi. Biz allaqachon ishlab chiqib bo'lgan keyingi mashina aslida avtonom ravishda energiya ishlab chiqarishga qodir mashina. Biz uni tarmoq bo'lmagan, umuman hech narsa bo'lmagan chekka hududlarga jo'natishimiz mumkin va mashina turar joy binosiga o'rnatilib, foydalanuvchini elektr energiya bilan ta'minlaydi. Naqadar ajoyib. Axir bunday texnologiyalar sayyoradagi milliardlab odamlar, resurslar va imkoniyatlar yetishmasligidan aziyat chekayotgan, iqlim o'zgarishi esa bizning va sayyoramizning hayotiga tahdid solayotgan vaziyatni tubdan o'zgartirib yuborishi mumkin. Lekin bu hali hammasi emas. Hozir siz qozog'istonlik ixtirochi qanday qilib oddiy suv g'ildiragini energiya bilan ta'minlamasdan cheksiz aylantirishga muvaffaq bo'lganini ko'rasiz. Mashina o'zini quvvatlantiradi va iste'molchini elektr energiya bilan ta'minlaydi. Men tadqiqotlar olib borganimda ko'plab tuzilmalarni va sohalarni o'rganib chiqdim. Men konstruksiyalarni yaratganimda ular xilma-xil edi. Ammo hammasi g'ildirakni, aniqrog'i turli xil konfiguratsiyalardagi katta mexanikni ishlatish kerakligidan kelib chiqqan. Men bu masalani tadqiq etganimda 12 volt bilan quvvatlantirib, lekin shu vaqtning o'zida u ko'proq energiya chiqazib beradigan yo'lini topdim. Shuning uchun men fizikaning barcha qonunlaridan, shu jumladan richag qonunidan ham foydalandim. Richag qanchalar uzun bo'lsa, u shunchalar ko'proq energiya uzatadi. Shunga asoslanib, men simbiozni joriy qildim. 8 yillik amaliyotda olgan barcha bilimlarimni birlashtirib, o'z dvigatelimni yaratdim. Men Gesslarning ishiga asoslandim. Gesslar qanday prinsip asosida ishlaydi? Bosim ostida yetkazib berilgan suv turbinani aylantiradi. Men xuddi shu narsani yaratdim, faqat suv bosimisiz. Mexanik yordamida. Mexanikka u shkifni aylantirishi uchun ma'lum bir miqdorda suv yetkaziladi. Shkif esa generatorni aylantiradi. U esa akkumulyatorni ham nasosni ham quvvatlantirib, keyin iste'molchiga elektr energiya yetkazib berishni boshlaydi. Aslida bu yopiq doira. Suv mexanikka uzatiladi.
qiladi. Mexavik generatorga o'zatadi. Generator nasosni quvvatlantirib, keyin eksploatatsiyaga o'zatadi. Asosiy mexavik qanchalar katta bo'lsa, generator shkifga ham shuncha ko'p energiya o'zatadi. Uning samaradorligi cheksiz, chunki mexaviklarni kattalashtirish mumkin. Aylana shaklini ham kattalashtirish va o'zgartirish mumkin. Misol uchun, men 1,5 metrligini yig'dim. Qaysi generatorni aylantirish kerakligiga va nechta kerak bo'lishiga qarab, uni 6 metrli, 7 metrli va 10 metrli qilish mumkin. Unga qo'shimcha energiya kerak emas, chunki u o'z-o'zini quvvatlantirib ishlaydi. Ushbu generator iste'mol qiladigan quvvat 12 volt, 180 watt. Iste'molchiga esa 220 volt yoki 380 volt kuchlanish boradi. Quvvat esa 5 kilovatt va undan yuqori bo'ladi. U yerda eng oddiy komponentlar qo'llaniladi. Ularning barchasini bozorlardan topish mumkin. Oddiy po'lat profillar, alyumin profillar, podshipniklar, bularning barchasi bozorlarda bor. U yerda topib bo'lmaydigan narsalar ishlatilmagan. U bitta zapravkada, ya'ni yonilg'i qo'yishda 7-10 kun to'xtamasdan sutkasiga 24 soat haftasiga 7 kun ishlashi mumkin. U o'chib qolishidan xavotir olmasa ham bo'ladi. Eng muhimi suv sathini tekshirib turish. Agar suv biroz bug'lanib ketsa, uni to'ldirib qo'yish kerak xolos. Mening generatorim ekologik xavfsiz, to'liq qayta ishlanadigan komponentlardan tashkil topgan va butkul toza bo'lib, undan mutlaqo hech qanday chiqindilar chiqmaydi. U turli xil iqlim sharoitlarida sutkasiga 24 soat, haftasiga 7 kun ishlashi mumkin. Farqi yo'q, sovuqmi, issiqmi. U plus 40 dan boshlab minus 40 gacha bo'lgan har qanday sharoitda ishlaydi. Hech qanday qiyinchiliklarsiz, u butun shaharni isitib, elektr energiya bilan ta'minlashi mumkin. Uni ommaviy ravishda ishlab chiqarish yo'lga qo'yilishini olaylik. U yerda bitta katta agregat emas, bir-birini o'rnini bosadigan ko'plab kichkina agregatlar bo'ladi. Agar bitta konstruksiya, ya'ni bitta generator ishdan chiqsa, ular bir-birini kompensatsiya qiladi. U yerda cheklov tushunchasi bo'lmaydi. Agar sizga kilovatt, megavatt yoki gigavatt energiya kerak bo'lsa, siz ularni bir-biriga ulashingiz, birlashtirishingiz va kengaytirishingiz mumkin bo'ladi. Shaharlar uchun ham, qishloqlar uchun ham. Uning afzalligi siz kilometrlab kabel tortishingiz kerak bo'lmaydi. Uni aholi punktining o'ziga o'rnatib, nazorat qilib turish kerak bo'ladi xolos. Bunday generator yordamida siz nafaqat shaharni, balki butun mamlakatni ham quvvatlantirishingiz mumkin. Amalda esa, biz har bir uyni isitish va elektr energiya bilan ta'minlash uchun qaysi davlatlarda qanday ehtiyoj borligini, qanday sharoitlar kerakligini bilib olamiz. Lekin shu bilan birga hamma joyda iqlim sharoitlari va geografik zonalar har xil ekanligi ham hisobga olinadi. Shunga asoslanib, biz kimga nima kerakligini tushunib olamiz. Ushbu qurilma quyidagi qismlardan iborat: generator, asosiy baraban, kontroller, inventor va 12 voltli akkumulyator. Xususiyatlariga ko'ra, mana shu generator 220 volt, 10 kilovatt quvvat ishlab chiqaradi. Kontroller uni akkumulyatorga uzatadi. Keyin inventor undan iste'mol sifatida foydalanadi. Tok kuchini oshirish mumkin. Misol uchun, agar akkumulyator 6 soatga mo'ljallangan bo'lsa, uni 10 soat ishlaydigan, 20 soat ishlaydigan va hatto sutkalab ishlaydigan ham qilish mumkin. Bu akkumulyatorlarning sig'imiga bog'liq bo'ladi. Odam qancha iste'mol qilishiga va unga qancha quvvat kerak bo'lishiga. Texnik tafsilotlari: unda nasos turadi va 12 voltdan 180 watt quvvatda ishlab, generatorni aylantiradigan asosiy barabanga sekundiga 2 litr kuchlanish bilan suv yetkazib beradi. Ushbu agregatning afzalligi nimada? Unda murakkab materiallar yo'q. Hamma narsa ta'mirlanadi va ularni hamma joydan topish mumkin. Ishlatish jarayonida, misol uchun, kimdir shahardan uzoqda bo'lsa, aytaylik, dala hovlida yoki dashtda bo'lsa va bu odamda ushbu uskuna o'rnatilgan bo'lsa, unda ehtiyot qismlari ham bo'ladi va kerak bo'lsa, odamning o'zi ularni almashtirish, ta'mirlash va ishlatishni davom ettirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu yerda murakkab narsaning o'zi Hamma narsa juda oson. Давайте. Oh.
Hozirgina namoyish etilgan texnologiya hammaga tanish bo'lgan suv qildiragiga asoslangan. Keyingi ishlanma esa yana bir taniqli qurilmaga, elektr dvigateliga asoslangan. Holcomb Energy System bu 100% toza energiya sohasidagi ilmiy inqilob. Generator aftidan oddiy elektr motoriga o'xshasa ham, u hech qanday harakatlanuvchi qismlansiz, qimirlamaydigan yakilda aylanadigan magnit maydonni yaratish hisobiga ishlaydi. Ushbu ixtiroda atrof muhitdagi energiyaning tebranishlarini tutish uchun elektron spinlarning o'zaro ta'sirdan foydalaniladi. Holcomb Energy System generator va dvigatelni cho'g'amlashning standart texnologiyasidan foydalanadi. Shuning uchun uni g'aroyib texnologiyalarsiz yig'ish mumkin. Generator uylarni va korxonalarni, shuningdek elektromobillar va samolyotlar kabi boshqa transport vositalarini ham quvvatlantirishi mumkin. Kichik DC-lar esa elektr jihozlarni quvvatlantiradi. Bizning oldimizda 40 kilovatt quvvatga ega o'rnatilgan tipdagi elektr generatorining namoyish etiladigan namunasi. O'rnatilgan turdagi generator bu biz tarmoqdan energiya olib, uni qurilmaga uzatib, qurilma orqali uni xuddi o'sha klemmalarga qaytarib, chiqish quvvatini 2 barobar oshirish yoki kirish quvvatini kamaytirish degani. Biz tashqi statorning klemmasiga tokni uzatamiz va u rotor bilan statorni qo'zg'atadi. Ularning har ikkisi ham qattiq qotishmali bo'lib qimirlamaydi. Ammo mana shu qo'zg'alish iste'mol qilingan quvvatga nisbatan chiqish quvvatini 2 barobar oshiradi. Energiya esa aslida elektrotexnik po'latdan ishlab chiqiladi. Bu juda murakkab mexanizm, ammo umuman olganda elektrotexnik po'lat temirdan iborat. Temir esa, ma'lum bo'lishicha, 4 ta juftlanmagan elektronga ega. Ko'p elektronlar juftlangan. Shuning uchun ular magnit maydonini yaratmaydi. Ammo temirning 4 ta elektroni juftlanmagan. Bu esa ular magnitlanadi degani. Agar temir atomlari kichkina magnit bo'lsa, ular biz magnit domenlari deb ataydigan to'plamlarga birlashadi. Va mana shu magnetizmning kichik to'plamlari elektrotexnik po'lat ichida shunday tizilib joylashadiki, tizimda ularning o'rnini saqlab qolish uchun juda kam energiya sarflanishi kerak bo'ladi. Agar siz elektrotexnik po'latdan hosil bo'lgan magnit maydonining kattaligini tekshirsangiz, u deyarli 0 ga teng bo'ladi. Ammo agar biz elektr tarmog'idagi tok bilan qilganday elektrotexnik po'latni ham qo'zg'atsak, unda mana shu magnit domenlar bir yo'nalishda tizilib, katta miqdorda energiya ajratadi. Shu tariqa 4 birlik tok ishlab chiqarish uchun ehtimol 1 ta birlik tok kerak bo'ladi. Bu bizning o'rnatilgan elektr generatorimiz bo'lib, u 1100 kvadrat metr maydonli binoni to'liq quvvatlantiradi. Generator bir nechta komponentlardan iborat. Asosiy komponent bu mana shu ko'k korpus bo'lib, unda ananaviy elektr generatorda yoki motorda bo'lgani kabi cho'lg'amlar joylashgan. Mana shu cho'lg'amlar ichida cho'lg'amli o'zak bor. U qurilmani elektr energiya bilan quvvatlantirganimizda stator mexanizmini harakatga keltiradi. Tashqi o'zak va ichki o'zak qo'zg'atilgandan keyin o'zaro ta'sir tufayli 2 barobar ko'p energiya ishlab chiqariladi. Yana bir nechta boshqa komponentlar ham bor bo'lib, ular stator mexanizmi kabi unchalar katta bo'lmasa ham, lekin juda muhim. Bu biz ichki o'zakda ishlatadigan kondensatorlar bloki. Uning orqa tomonida tashqi o'zakni ushlab turish uchun xizmat qiladigan yana bir kondensatorlar bloki bor. Bu esa biz o'z ixtiyorimizga binoan kondensatorni yoqish va o'chirish imkonini beradigan almashlab ulagich bloki. Shunday qilib, eng katta komponent bu markaziy o'zagi mis bilan elektrotexnik po'latga o'ralgan 40 kilovatli elektrodvigatelga o'xshagan korpus va kondensatorlar bloki.
Umuman olganda, energiya ishlab chiqarish uchun bizga kerak bo'lgan narsalar mana shu. Avtonom qurilmaga kelsak, u ham xuddi shunday ishlaydi. Faqat unda yana akkumulyator mexanizmi ham bo'ladi. Akkumulyator mexanizmi energiya noldan o'tganda qurilmaning ishlashini ta'minlab turadi. O'zgaruvchan tokda bitta siklda bunday holat 2 marotaba qaytariladi. Shunday qilib, o'rnatilgan elektr generatori va biz hozir ko'rib chiqqan boshqa qurilma o'zini o'zi quvvatlantiradigan qurilmalar. Qo'zg'atish holatiga keltirilgan temir mana shu tizimda uni qo'zg'atish uchun zarur bo'lgan energiyadan 4 barobar ko'p energiya ishlab chiqaradi. Shu tariqa biz 500% samaradorlikka ega bo'lamiz. Qurilma yetkazib berishga qodir bo'lgan umumiy quvvat esa uning kattaligiga bog'liq. Energiya doimiy ravishda temir atomidagi elektronlarning aylanishi natijasida hosil bo'ladi. Odamlar va hatto olimlar ham mendan elektron qancha vaqt aylanadi deb so'rashadi. Agar siz bunday savol berayotgan bo'lsangiz, demak siz ehtimol kimyo yoki metallurgiya haqida tushunchaga ega bo'lmasangiz kerak. Chunki agar atomdagi elektronlar aylanmay qo'ysa, biz hammamiz changga aylanamiz. Koinotdagi hamma narsa changga aylanadi. Chunki aynan shu narsa koinotdagi hamma narsani bir-biriga bog'laydi. Biz tanishtirmoqchi bo'lgan keyingi qurilma nemis matematiki va tadbirkori Holger Thorsten Schubert tomonidan ishlab chiqarilgan. Xullas, biz nimani o'zgartiramiz? Biz nafaqat neytrinoni, balki butun ko'rinmas nurlanish spektrini o'zgartiramiz. Nurlanishning har xil turlari mavjud. Neytrino shular jumlasidan. Keling, aynan neytrinoni misol qilib olamiz. Bugungi kunda har bir alohida neytrinoni to'g'ri aniqlash mumkin. Biz 1 sekundda kvadrat santimetrda neytrinolar sonini bilamiz. Ular massaga ega bo'lgani uchun energiyaga ham ega. Shunday qilib, bizga o'zgartirgich kerak. Bizda bu harakatda bo'lgan grafen. Grafenning ushbu konkret harakati uning mikrotebranishlarini yoki boshqacha qilib aytganda grafen to'lqinini, ya'ni tebranuvchi grafenni aniq kuzatish imkonini beradi. U har xil turdagi nurlanishlardan, harorat farqlaridan impulslar oladi. Turli nurlanishlardan, shu jumladan kichik impulsni atom yadrosiga uzatuvchi neytrinodan ham va grafen atomlari turli xil energiyalar bilan aloqaga kirganda u tebranishlarni yarata boshlaydi. Bu grafenning harakati. Endi biz bu harakatni o'zgarmas tokka aylantirmoqchimiz. Buning uchun bizda grafen sandvichi deb ataladigan narsa bor. Ushbu mavzuga bag'ishlangan juda yaxshi ilmiy ishlar bor bo'lib, ularda yuqori vakuumda, yuqori bosim ostida ikkita legirlangan kremniy plastinalari orasidagi grafenning siqilishi tushuntirib berilgan. Va shunga qaramay, grafen tebranishlarni yaratib harakatlanishni davom etadi. Ushbu grafen sandvichini yana kvant nuqtasi ham deb atashadi. Kvant nuqtasi bu ilmiy atama. Kvant nuqtasi nima ekanini ham adabiyotdan topish mumkin. Kvant nuqtasida nima sodir bo'ladi? Ushbu kvant nuqtasida grafen tepaga va pastga harakatlanadi. Impulslar paydo bo'ladi va to'g'ri burchak ostida va materiallarning to'g'ri legirlanishida elektronlarning egri yo'nalishda tarqalishi bir yo'nalishdagi elektronlar oqimiga tokka olib keladi. Elektronlarning bir yo'nalishdagi oqimi bu doimiy tok. Endi bitta narsani tushunish qoldi. Bizning power cube bu bitta katta kvant nuqtasi emas, balki mozaikaga o'xshab ko'plab kichik kvant nuqtalarining yig'indisi. Kichik kvant nuqta ilmiy va texnik nuqtai nazardan juda aniq tushuntirib berilgan. Aniq aniqlanishi mumkin bo'lgan narsa bu grafenning mikrotebranishlari, elektronlarni yo'nalishli harakatga keltirish qobiliyati va xuddi quyosh batareyasidagi kabi doimiy elektr tokini qabul qilish qobiliyati. Agar biz ma'lum bir quvvat bilan ishlaydigan quyosh batareyasining kichik elementini olsak, unda yonida joylashgan quyosh batareyasining ikkinchi elementi xuddi shunday tashqi sharoitlarda 2 barobar ko'p quvvat beradi. Va biz foydalanadigan assilyator, ya'ni assilyatsiya generatori albatta bundan hech nimasi bilan farq qilmaydi. Power cube aslida ko'rinmas nurlanishlar spektrlari uchun katta, yaxshi muvofiqlashtirilgan quyosh batareyasi. Ushbu plastinalarda, veferlarda kvant nuqtalari mavjud. Bu sepilgan grafen. Bu mavzuda yaxshi simulyatsiyalar va hisob-kitoblar bor. Bu internetda ham, ba'zi olimlar tomonidan ham yaxshi ko'rsatib berilgan. Bu degani, energiya haqidagi bizda mavjud bo'lgan bilimlarimiz, shuningdek muhandislik tafakkuri.
uni texnik amalga oshirish kontekstida texnologiyalar va ularning ishlash tamoyillari haqidagi tushunchalar PowerCube ni yaratilishiga olib keldi. PowerCube endi bilimlarni texnikaga aylantiradi va uni ro'yobga chiqaradi. Biz Cubes'ning test variantlaridan boshlaymiz. Ular ehtimol keyinchalik foydalanuvchilarning podvollarda turadiganlari kabi yaxshi bo'lmasligi mumkin. Hozir biz sanoat bilan birgalikda ishlayapmiz, chunki o'zimiz kerakli miqdorda PowerCube ishlab chiqara olmaymiz. Bizning yondashuvimiz quyidagicha: biz qurilmalar uchun chizmalar yaratamiz. Ular uchun to'liq ma'lumotlar bazasini ishlab chiqaramiz va patentlardan tortib savdo belgilarigacha intellektual mulk bilan shug'ullanamiz. Sun'iy intellekt yordamida biz simulyatsiya qilingan sinovlardan va komponentlarning aniq hisob-kitoblardan to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqarishga o'tyapmiz. Ishlab chiqarish jarayonining o'zini shunday tasavvur qilish mumkin. Men ba'zi bir sirlarni ochib beraman. PowerCube dunyoning ma'lum bir joyida yig'iladi va har bir komponent alohida ishlab chiqariladi deb o'ylamaslik kerak. PowerCube'ning ko'p komponentlari allaqachon bozorda sotib olinishi mumkin bo'lgan elektrod komponentlar ekanini tushunish juda muhim. PowerCube innovatsiyasining mohiyati netina voltaik plastinasi sifatida tanilgan yarim o'tkazgichli plastinalardan veferlardan foydalanishdi. Biz plazma texnologiyalardan foydalanadigan turli ishlab chiqaruvchilarga o'z buyurtmalarimizni beramiz. Biz hali ham 100 ming, 500 ming yoki 1 million generatorlar ishlab chiqarishga qodir emasmiz. Lekin sanoat bilan hamkorlikda bir kun kelib 1 million, 2 million yoki 5 million generatorlarni ishlab chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Va biz ushbu yangi texnologiyalarga o'tishni qo'llab-quvvatlaymiz. Chunki shaxsan men ishonamanki, bu keyingi 10-20 yil ichida mavjud tizimning kamchiliklarini qoplash uchun tizimli o'zgarishlarga erishishning yagona yo'li. Chunki tizim hozirgi mavjud shaklida masofa ortib borishi bilan tobora ishonchsiz bo'lib boryapti. Bu esa shuni anglatadiki, ingichka simlarni tobora uzoqroq cho'zish orqali oxir oqibat markaziy tizim yanada zaif va himoyasiz bo'lib qoladi. An'anaviy qayta ishlanadigan energiya manbalaridan bizning ustunligimiz qanday ravshan. Biz bazaviy yuklanish rejimida ishlashga qodir bo'lgan doimiy energiya manbasini taqdim etamiz. Chunki u kuniga 24 soat, haftasiga 7 kun, yiliga 365 kun ishlaydi. Bu yerda shuni ta'kidlash kerakki, asosiy xarajatlar sezilarli darajada kamayadi. Chunki texnik xizmat ko'rsatish, iste'molchiga yetkazish va energiyaning tarmoq sarfi yo'qoladi. Bu shuni anglatadiki, agar energiya oqilona tartibga solinsa va undan samarali foydalanilsa, kelajakda u ancha arzonlashishi mumkin va iste'molchilar uchun xarajatlar kamayadi. Ishonchim komilki, bu iste'molchilarga katta foyda keltiradi. Biz ularni ishonchli energiya ta'minoti bilan ta'minlay olamiz. Tabiiy ofatlar tufayli yuzaga kelishi mumkin bo'lgan uzilishlar bilan bog'liq xavf-xatarlarga duch kelmaymiz va har doim hamyonbop narxda. Agar biz bunga o'z hissamizni qo'sha olsak, men o'z vazifamni bajargan bo'laman. Aytmoqchimanki, men uchun jamiyatimizni ushlab turadigan uchta fundamental ustun bor. Ular orasidagi eng muhimi bu ta'lim. Ta'lim bu eng asosiy narsa. Ikkinchisi bu energiya. Uchinchisi esa suv. Bu degani, agar dunyo aholisi yetarlicha bilimga, yetarlicha energiyaga va yetarlicha suvga ega bo'lsa, unda bu sayyoradagi hayot sifati sezilarli darajada yaxshilanadi. Bizda urushlar ham, muammolar ham kamayadi. Odamlarni suv va energiya bilan ta'minlash uchun esa texnik vositalar kerak. Gap odamlarga bilim berish haqida. Bu bizning intilishimiz va kompaniyamiz o'z oldiga qo'ygan vazifa. Hozir men o'z uyida kompyuter oldida o'tirgan, mobil telefoni yoki boshqa gadjeti bo'lgan va ulardan qanday foydalanishni bilgan har bir odamga murojaat qilmoqchiman. Men sizdan ushbu bilimlarni o'z jamiyatingiz yoki tashkilotingiz manfaatlari yo'lida tarqatishingizni iltimos qilmoqchiman. Lekin reklama maqsadida emas, boshqalarga bu bilimlarni yetkazish maqsadida. Boshqalar ham bu bilimlar bilan tanishib chiqib, kerak bo'lsa ularni yanada takomillashtirishi va hamma uchun yanada samarali yechimlarni yaratishi uchun. Chunki ushbu bosqichda hatto PowerCube kabi mana shunday ajoyib mahsulot borligiga qaramay, bu biz erishimiz mumkin bo'lgan chegaradan juda uzoq. Texnologiyalar, fizika va ilm-fan doimo taraqqiy etadi va biz mavjud tizim bilimlaridagi mana shu afzalliklarni cheklab qo'ymasligini
ularni odatda moliyaviy manfaatlarga borib taqaladigan, aytaylik tuban motivlarga asoslanib yo'naltirishga va boshqarishga urinmasliklarni nazorat qilishimiz kerak. Va men ushbu bilimlarni mustaqil ravishda o'zlashtirishga, idrok etishga, baham ko'rishga va tarqatishga yordam berishga qodir har bir odamni taklif qilaman. Bu nafaqat bizda mavjud bo'lgan texnologiyalarga, balki dunyoda mavjud bo'lgan boshqa ko'plab ajoyib texnologiyalarga ham tegishli. Aynan shuning uchun men bunyodkor jamiyatni chin dildan qo'llab-quvvatlayman. Chunki bunyodkor so'zi o'zida biz istagan narsalarni mujassam qiladi. Biz odamlar o'zlarining bunyodkor qobiliyatlarini namoyon qilish orqali muammolarning yechimlarini topishlarini istaymiz. Muammolarning yechimi dunyoni hamma uchun yaxshiroq qiladi. Biz mana shu narsaga erishganimizda, demak, har birimiz o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Keling, yonilg'isiz generatorlarning afzalliklarini umumlashtirilgan holda ko'rib chiqamiz. Yonilg'isiz generator kerakli miqdorda bepul energiya bilan ta'minlaydi. Har qanday iqlim sharoitida uzilishlarsiz va barqaror ishlaydi. Butkul avtonom, qazilma yonilg'i talab qilmaydi. Zararli chiqindilarni chiqarmaydi. Elektr liniyalardan voz kechishga imkon beradi. Ha, yonilg'isiz generatorning joriy etilishi har bir inson hayotining sifatini yaxshilashga imkon beradi. Telefonni zaryad qilish, mashinaga yonilg'i qo'yish, energiyani tejash va to'lovlar haqida bosh qotirishga hojat qolmaydi. Energiya bu har qanday mahsulot narxiga ta'sir qiluvchi omillardan biri. Agar energiya bepul bo'lsa, unda narxlar ham ancha arzon bo'ladi. Bundan tashqari, hozir ko'p energiya talab qiladigan texnologiyalarni ishlab chiqish va joriy etish o'z-o'zini oqlamaydi. Agar bu cheklov boshqa bo'lmasa, insoniyat ulardan faol foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Biz hatto kosmosni ham bemalol o'rgana olamiz. Chunki kosmik kemalar yonilg'i zaxiralari bilan cheklanmaydi. Yonilg'isiz generator bilan biz energiya bu cheklangan resurs ekanligini butkul unutamiz. Unda nima uchun bunday texnologiya bizning hayotimizga joriy qilinmagan? Chunki yonilg'isiz generatorning joriy etilishi jamiyatning barcha sohalarida kardinal o'zgarishlarga olib keladi. Agar bu o'zgarishlar biz yashayotgan jamiyatning iste'molchilik formatida sodir bo'lsa, millionlab odamlar ishsiz qoladi. Bu butun energetika sanoati keraksiz bo'lib qolishiga, mavjud iqtisodiy tizim qulashiga va ommaviy tartibsizliklarga olib keladi. Ammo agar biz jamiyatning iste'molchilik formatidan bunyodkorlik formatiga o'tsak, unda iqtisodiyotning yangi turi barpo etiladi. Barcha odamlar iqtisodiy jihatdan himoyalanishiga sharoitlar yaratiladi. Har bir odam ishlamasa ham shartsiz tayanch daromad oladi. U yangi kasbni bepul o'rganishi mumkin bo'ladi. Yonilg'isiz generatorning joriy etilishi katta miqdorda energiya talab etadigan boshqa ilg'or texnologiyalardan keng foydalanish imkonini beradi. Bu esa insoniyat taraqqiyotidagi ulkan o'zgarish. Bu bugungi kunda aftidan hal qilib bo'lmaydigan muammolarning yechimi. Jamiyatning iste'molchilik formatini bunyodkorlik formatiga o'zgartirish uchun odamlarning faol harakatlari zarur. Biz barcha tanishlarimizga bunyodkor jamiyatning afzalliklari haqida gapirib berishimiz kerak xolos. Chunki bu ma'lumotni bir-birimizga yetkazish orqali biz tabiiy ravishda jamiyatdagi o'zgarishlarga jamoatchilik talabini yaratamiz va buning uchun siz faqatgina gapirishni boshlashingiz kerak.